Assalomu alaykum, aziz vatandoshlar, mana. Kimga trampling xizmatlari kerak bo'lsa, nomerlar qo'yamiz, aloqaga chiqaverasizlar. Ustamiz mana Farruxbek. Viza ishlari bilan band hozir mana. Shogirdlar. Qalay, usta, charchamayapsizmi? Yaxshimi? Kimga mana shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, nomerlar qo'yamiz. Aloqaga chiqaverasizlar. Attachenta deysizlarmi, travertin deysizlarmi? Любой dan qilib beraverar ekan. Pastini цоколь qilingan bo'ldi. Qo'qonlik bolalar kelar ekan. Mana oq marvarino deysizlarmi? Nomerlar qo'yib qo'yamiz. Aloqaga chiqaverasizlar. Kimga mana shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, чётко ekan mana. Yaqindan olib beraman sizlarga. Toshini ko'rasizlar o'zinglar mana. Sachgan toshini. Buni nomi Melki Sherbiyanki. Mana shu ekan hozir. Yaxshisi endi. Xohlagan stilida qilib beraveramiz. Xohlagan stil tuyaga miyaga qo'yib ham qilib beraverar ekan mana.